Inson Allohni taniydi, iymon keltiradi, uni amrida mustaqim bo'ladi, namoz o'qiydi. Ammo mana shu namoz o'qiyotgan namozxonni ham ba'zida qalbi zanglab qoladi. Ibodatlari shunda faqat shakli bo'lib qoladi. Namozda turadi, xayoli bozorda bo'ladi. Ya'ni qalb zanglab qolganligini alomatlaridan bittasi qalbi ibodatda emas, dunyosida bo'ladi. Qalbida xushu bo'lmaydi. Ibodat u uchun quruq harakatlarning yig'indisiga aylanib qoladi. Roza tutadi, ammo qalbida xushu yo'q. Hajga keladi, sayyohdek, sayohatchidek qalbida xushu yo'q. Shuning uchun birodarlar, bilib qo'yaylik. Xushu ibodatning siri. Xushudan, ya'ni ibodatdan ko'zlangan maqsad xushu. Aytyapmiz-ku, sizni qalbingiz xoshi bo'lsa, qalbingizda xushu bo'lsa, namozda turganingizda bozor esingizga kelmasligi kerak. Hisob-kitoblar kelmasligi kerak. Muammolar kelmasligi kerak. Siz namozda turib, o'sha narsalarga hayo ketyaptimi? Xayolingiz ketyaptimi? Demak, xushu yo'q. Faraz qiling, bir odamni o'limga hukm qilishdi. Hozir osishadi yoki kallasini olishadi. 2 rakat namoz o'qib oldi, ruxsat berishadi. Ha, mana shu namozda xushu bo'ladi. Chunki namozda o'qib bo'lishiga qatl bo'lishini biladi, dunyodan chiqib ketishini biladi, o'shuning uchun mana shu odamning namozida xushu bo'ladi. Eslang, qachon shunaqa xushu bilan namoz o'qigansiz? Bir 10 yil bu yog'ini istaydi, orqani istab. Uyalib qolasiz. Aytyapmiz-u, ibodatlarda hammasini siri, orqasidan ko'zlangan maqsadi mana shu xushu edi. Xushusiz qilingan ibodat ruhsiz jasadga o'xshaydi. Xushusiz qilingan ibodat bu bor yo'g'i rasm rusumlar yig'indisi bo'lib qoladi. Ana, mushriklarni ko'rmaysizmi? Ibodat deb o'zlaricha bir harakatlarni qiladi. O'tiradi, turadi, yuguradi, ammo ruhi yo'q. Bizning namozimiz bilan ro'zamiz ham shunaqa bo'lib qolmasligi kerak. Mana xatmida turibmiz. Soatga qarab qo'yamiz. 5 minutdan o'tib ketdim 2 rakat. Matajinda cho'zib yubordi qori. Kanni anaqa bo'lib ketdi. Exos ko'tarilib ketdi. Chiyilab yubordi. Isib ketdi xona, sovib ketdi xona. Subhanalloh. Boyagi qatlga hukm qilingan odam namoz o'qiyotganda oyog'ini tagi yumshoqmi, qattiqmi, issiqmi, sovuqmi e'tibor qiladimi? Yo'q. Nima uchun? Qo'rquv bor. Bizi ibodatlarimiz birodarlar, marosimlar yig'indiga aylanib qolmasin. Marosim bilan ibodat o'rtasida farq bormi? Bor. Marosimlarda maqsadi, g'oyasi va ma'nosi bo'lmaydi. Ha, u akalar, u marosimlar modomiki shariatga zid bo'lmasa qilaversin, urf-odatga haqqi bor hamma xalqda. Ammo uning orqasida bir maqsad bilan bir ma'no bo'lmaydi-da. To'g'rimi? Ibodat birodarlar, uning orqasida g'oya bor. Uning orqasida hikmat bor, uning orqasida bir maqsad bor. Mana zakot, haj, sadaqa, namozlarni ko'rib chiqamiz. Bularning orqasidagi g'oya, maqsad nima ekanligini Alloh Qur'onda aytgan. Astagfirullah, xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum va tuzakkihim. Ey Muhammad alayhissalom, mana zakot bilan sadaqa haqida. Ey Muhammad alayhissalom, siz ularning mollaridan bir qismini o'zlarini poklab, tozalaydigan sadaqa sifatida oling. Demak, zakot va sadaqadan maqsad molni poklash, nafsni poklash va fazilatlar bilan bezash. Ana, maqsadi bor ekanmi? Zakot bilan sadaqadan ko'zlangan maqsad nafsni poklaymiz, molni poklaymiz, nafsimizni fazilatlar bilan bezaymiz. Baxillik degan kasallikni chiqaramiz. Demak, zakot bilan sadaqaning maqsadi shu. Roza. Mana roza tutyapmiz. Nima edi? Astagfirullah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqvoli zotlar bo'lishinglar uchun, taqvodor bo'lishinglar uchun ey mo'minlar, avvalgilarga farz qilinganidek sizlarga ham roza farz qilindi. Rozadan maqsad nima ekan? Taqvo ekan. Qo'yingki, boshqa hamma amallarimizni qarasanglar, orqasida bir maqsad bor, birodarlar. G'oyasi bor, hikmati bor. Birodarlar, biz Alloh taoloni tanisak, Alloh taoloni hukmlarini, hikmatini tushunsak, dinni o'rgansak, Allohni tanisak, tamom. Hamma muammo hal bo'ladi. Ishonasizlarmi? Bu mubolag'a emas. Bu mubolag'a emas. Allohni tanidingmi? Chinakamiga tanidingmi? Muammolaring qolmadi. Hamma muammolaring yechiladi. Bu nima degani? Sen haqiqatan Allohni tanigan bo'lsang, Allohni Rob ekaniga, yaratuvchi ekaniga, ko'rib bilib kuzatuvchi ekaniga, har narsaga qodir ekaniga, Razzoq ekaniga, G'ofurur Rohim ekanligiga ishonching komil bo'lsa, sen gunoh qilmay qo'yasan. Gunoh qilmay qo'ydingmi? Muammo yechildi. Nima uchun? Chunki ustimizga kelayotgan qanaqa muammo bo'lmasin, birodarlar, o'zimizni qilayotgan gunohimiz sababidan keladi. Ma asobakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Mana dalil. Nima musibat yetmasin deyapti Alloh taolo. Qanaqa musibat yetmasin? Bima kasabat aydikum. O'zinglar xohishinglar bilan, ixtiyoringlar bilan qilgan ish sababidan keladi. Yana Alloh hamma gunohga jazo bermaydi, ko'pini kechirib turadi. Gunoh bormi? Musibatni kutavering. Gunohdan tiyildingizmi? Musibatlar, muammolar tugadi do'ring. Demak, Allohni taniganing aniq, Alloh haqida iymoning komil, demak osiy bo'la olmaysan. O'sha ko'chada osiylik qilib yurgan odamlarni qarasangiz, muammosi mana shu. Allohni tanimaydi ular. Allohni tanimaydi. Endi sen Allohni tanib, osiylikdan qutuldingmi? Demak, xayriyatga kirding. Muammolaring birin-ketin yechilishni boshlaydi. Chunki hozir aytdik, aksar muammolarimizning sababi nima ekan? Qilgan gunohlarimiz ekan. Qarang oyatning go'zalligini. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim taqvo qilsa, Alloh taolo unga har qanday muammodan chiqib ketadigan yo'lni, yechimni beradi. Va orqasidan kutmagan joyidan rizqni beradi. Taqvo qilsang, muammolaring yechiladi, kutmagan joydan rizqini beradi. Davomini qarang. Va man yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga ishini topshirsa, Allohga suyansa, tavakkul qilsa, bu odamning ishi Allohning qo'lida bo'ladi. Qarang, taqvo qiluvdingiz, muammo yechimini berdi, rizqingizni berdi. Tavakkal qiluvdingiz, ishingizni qo'liga oldi. Endi sizga muammo qoladimi? Tushunyapsizlarmi? Muammo nimada? Katta savdo markazlarida ana shu sotuvchilarni nazorat qilib turishlik uchun ustilariga kamera qo'yib qo'yadi. Ko'rgansizlar. Kassalar ustida kamera turadi. Ana shu kamera orqali shu sotuvchini har bitta harakati kuzatib turiladi. Har bitta qilgan harakati, har bitta aytgan so'z yozilib turadi. Shuning uchun u ish joyida uxlamaydi, telefon o'ynamaydi, gaplashib o'tirmaydi. Nima uchun? Kuzatuvda ekanligini bilgani uchun. Agar odamlar ham qarang, bitta kamera o'sha savdogarni tartib intizomli qilib qo'yapti-ya. Bitta kamera ja oshib borsa ishdan haydab yuborar, oyligini qisqartirib qo'yar, lekin bitta kamera uni kuzatib turganligini ko'rgani uchun ishini bilib qilganidek, agar odamlar ham hayotda Alloh ularning har bitta qilayotgan ishidan xabardor ekanligini bilsa, uyidami, ko'chadami, safardami, hazardami va mana shu qilgan ishi uchun Alloh taolo unga jazo berishiga aniq ishonsa, gunohga qo'l uramidi? Tushundinglarmi ukalar? Hayotinglarda zo'r bo'lishini xohlasanglar, kelajakda va hozir gunohdan ehtiyot bo'linglar. Siz bilan bizni qilayotgan bu ibodatlarimizdan ko'zlangan maqsad mana shu xushu, taqvo, qo'rquv edi. Agar biz namoz o'qisak, ro'za tutsak, zikr aytsak-u, hayotda qilayotgan ishlarimiz bu zikrimizga, namozimizga to'g'ri kelmasa, demak bizning bu amallarimiz faqat shakli bo'lib qopti. O'shuning uchun rizqingizda baraka yo'q. O'shuning uchun boshingiz qarzdan chiqmayapti. O'shuning uchun ishingiz yurishmayapti. Ming xil yo'lini qilib ko'ryapsiz. Har xil bir treninglarga borib, biznes trenerlardan eshityapsiz, lekin hech ham bo'lavermayapti-da muammo yechimi. Sabab nima ekan? Sabab nima ekan? Ana shu qilayotgan ishlarimiz bizni hayotimizda aksi ko'rinmayapti, ibodatlarimizda. Shuning uchun aytyapmiz, birodarlar, har bitta holatingda Alloh seni kuzatib turishiga aniq ishonsang, mushkulalaring hal bo'ldi. Gunoh qilmaysan, mana shu mushkulalaringni hal bo'lgani bo'ladi. Namoz. Inna solata tanha anil fahsha'i val munkar. Namozdan ko'zlangan maqsad demak nima ekan? Fahsh va munkardan qaytarishi. Albatta namoz buzuqlik va yomonlikdan to'sadi. Namozni o'qiysan, ammo buzuqlik va fahshni to'xtatmayotgan bo'lsang, seni namozing namoz emas. Payg'ambarimiz aytganlar, kimning namozi uni fahsh va munkardan to'smasa, uning namozi namoz emas deganlar. Endi namoz o'qib turib ham boloxonali so'kishdan to'xtamayaptimi? Uchta gapini to'rtinchisi so'kinishmi? Demak, uni namozi namoz emas. Chunki namozdan ko'zlangan maqsad mana shu fahsh bilan munkardan tiyilishligi edi. Demak, birodarlar, namozdan ko'zlangan maqsad zikr edi, yaqinlik edi, nur edi. Dinimiz namozga, ro'zaga, hajga buyuradi. Lekin har bittasining orqasida hikmati bor, maqsadi bor. Bu narsani Qur'on bilan sunnat bizga bayon qilgan. Har bitta ibodat uchun bandaga bir ulug' ajr hariyatlar bor. Endi ana shu qilgan amaliga mukofot olish uchun u amallarida ruh bo'lish kerak. Amallardagi ruh ana shu xushu bo'ladi. Aks holda bizni qilayotgan amallarimiz xushusiz bo'lsa, ruhsiz bo'lsa, bu marosimlarga o'xshab qoladi. Ma'nosiz xatti-harakatlarning yig'indisiga o'xshab qoladi.